Bugun qo'qonliklarni kuni bizda. Ochartirilgan sochimiz, qizlar. Ishgan soch ozgina uchlari baribir qurigan, ozgina xashak bo'lib qolgan. Xudo xohlasa, после sini qo'yamiz. Ochartirilgan sochlarga o'zlarini alohida состав, уход lari, vitaminlari bilan qilib beramiz. Judayam chiroyli chiqadi. После sini qo'yamiz. Baraka topsin, yaxshi inson ekan, o'zlari kirib. Ko'zini ochmaydi. Bitta bola. Meni bolam. Yoki tushuntirsa shunaqa emas. Endi oqibati chiqmasdi. Mana, qizlar, ochartirilgan sochimiz, nanokvertizatsiya qildik. Buni состав i judayam zo'r, уход lari, vitamin komplekslari, состав i ichidagi ochartirilgan sochga kerak bo'ladigan hamma vitaminlar bor ichida. После holati judayam.